o'zi erkak kishilar doim bayramnavolda shunaqa g'oyib bo'lib qolishadi. Ayollar, sizni barchangizni biz juda ham yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga sog' omon bo'ling. Bayram muborak bo'lsin. Ko'proq psoriaz kasalligini karlikvi bilan lambla qurt ikkalasi olib keladi. Teri kasalliklar juda xilma-xildir. Kichkina bolalarga necha yoshdan buni ishlatish mumkin? Endi bir choy qoshiq karitsa solinadi. Bayramona kayfiyat sizlarni tark etmasin. Yozo ki qatta qop ketdilar. Shuncha vaqt qachon boshlaymiz endi? O'zi erkak kishilar doim bayramdan oldin shunaqa g'oyib bo'lib qolishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz kimisiz deb o'ylagandim. G'oyib bo'lib qolganim yo'q. Bayramdan qochish yo'q. Assalomu alaykum azizlar. Siz o'zing tabib ko'rsatuvini ko'rib turgan ekansiz, ruxsat berasiz, ozgina fursat. Sizni bayram bilan tabriklagani ushlanib qoldim. Tabriklayman. Katta rahmat. Bayramlar muborak bo'lsin. Ajoyib gullar uchun katta rahmat. Albatta, eng yaxshi tilaklarni sizga va bizni tomosha qilib turgan barcha yurtdoshlarimizga tilamoqchiman. Ayollar, sizni barchangizni biz juda ham yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga sog' omon bo'ling. Bayram muborak bo'lsin. Biz esa boshladik. Boshladik. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. O'zing tabib ko'rsatuvida ko'rishganimizdan juda ham xursandmiz. Biz siz uchun eng sara retseptlarni taqdim etib borar ekanmiz. Bugun qaysi kasallikka xos bo'lgan 5 ta retseptni taqdim etamiz. Demak, bugun psoriaz kasalligiga 5 ta retsept tayyorlab qo'yganlar bizning tabibimiz taklif etamiz. Unday bo'lsa taklif etamiz. Tabibimiz O'zbekiston Xalq tabobat akademiyasining a'zosi, ham shifokor, ham tabib Rahbaroy Ernazarova. Bugun yana mehmonimiz. Marhamat. Ajoyib. Assalomu alaykum. Rahbar opa, keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan bahoyatda xursandmiz. So'rashib turasiz. Bugun bayram, sizni ham unutganim yo'q hozir. Rahmat. Bayramlaringiz bilan. Rahmat, sizni ham bayramlaringiz bilan. Rahmat, kattakon. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Rahmat. Rahbar opa, sizni chin dildan muborakbod etaman. Bugun juda ham baxtli, juda ham quvonchli va eng aziz kunlarimizdan biri ekan. Muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Charchamang. Sog' bo'linglar. Demak, bugun biz azizlar aynan Rahbarxon opamizni bekor taklif etmaganmiz. Sababi bugun teri kasalliklari borasida ozgina suhbat uyushtirar ekanmiz. Ya'ni psoriaz va teridagi turli xil toshmalarda yordam bera oladigan 5 ta malham haqida bugun suhbatimiz borar ekan. Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Rahbar opa, men sizni olib tursangiz. Aha. Keling, yaqinroq kelamiz. Demak, birinchi retseptimiz nimadan boshlanadi? Asosiy psoriaz kasalligi bo'yicha birinchi retseptimiz mana bo'yimodoron. Bu o't. Bu o't bu. Ming barg deyiladi, tishchilisnik deyiladi. Bularning hammasi bitta bo'yimodoron yoki tishchilisnik ruschasi. Buni kukun holatiga keltirdik, mana shunday qilib. Bu tayyor. Tayyor kukun holatiga keltirilgani. Buni kukun holatiga keltirilgandan keyin bunga qo'shib mana bu andiz. Andizi kukuni bu. Bu ildizi. Ha, ildizi. Bundan bir choy qoshiq, bundan bir choy qoshiq. Tayyorlaymiz. Psoriaz bo'lgan, ya'ni o'zbek tilida qo'tir deydi. Vaqtida bu kasalliklarni ko'proq molladan yuqadi deyishadi. Lekin bu kasallik molladan ham yuqadi. Odamlarni, insonlarni nasliy sinni, ya'ni avloddan avlodga keladigani bo'ladi. Ichlarida har xil qurtlar bo'lgandan kelib chiqadi. Ko'proq psoriaz kasalligini karlikvi bilan lambla qurt ikkalasi olib keladi. Bu insonni tanasini quruqlashtiradi. O'sha qurtlar tozalanmasa psoriaz davolanmaydi. Ichidan ularni tozalaversangiz, u davolanib, to'kilib, o'zi to'kilib, tozalanib ketaveradi. Demak, bugungi retseptlarimiz qurt tozalash uchun kerakmi? Yo'q, hozir endi biz bu psoriazni mana hozir birinchi retsepti o'sha tanasiga surtadigan malham tayyorlaymiz. Mana misoliga yarasini qancha o'sha qotir bo'lib qolgan yo psoriaz bo'lib, g'irillab-g'irillab oppoq bo'lib usti kukunga o'xshab qipg'illanib to'kilib turadigan kasal bu psoriaz deyiladi. Bir choy qoshiqda bundan solinadi. Andiz bu yuqishadi. Voy, andiz solinadi. Andiz solinadi. Bir choy qoshiq mana bo'yimodoron kukuni solinadi. Bunga 50 gram qaymoq solinadi. Qaymoq ho'p bo'ladi. Demak, qancha qaymoq solamiz? Bunda osh qoshiqda yoki 50 gram desa ham bo'ladi. Mana 50 gram bo'lgandan keyin bu kukunni qaymoq o'ziga tortadi. O'ziga tortgandan keyin shuni atalaga o'xshagan massa paydo bo'ladi.
Şu masani o'sha pisariyaz bo'lgan joyga surtib, ustidan mana qarang ataladek bo'lib qoldi. Stress salafan qo'yiladi. Ustidan buni surtib, ustidan stress salafan. Buni tayyorlaganingizdan keyin kamiga yarim soat tursin. Tiniqish kerak bu. Tiniqib, mana bu dorini tortib o'ziga bu mazga aylanadi. O'sha qotir yoki pisariyaz bo'lgan joyga surtib, ustiga stress salafan qo'yib, bog'lab qo'yiladi. Qancha turadi? Kamida 3 soat turish kerak. 3 soatdan ko'proq tursa qalin bo'lib, eski bo'lsa ko'proq turgani yaxshi. Yangilariga 3 soat tursa ham yaxshi foyda qiladi. Uji 4-5 marta surtgandan o'sha qotirlari psoriazi to'kilib, keyin qizarib qoladi. Qizargandan keyin yaxshi bo'ldim demasan, toki o'zini holatda terisi kelguncha, o'sha o'lgan to'qimalar tirilib toza bo'lguncha, sarg'ayib o'zini terisi chiqqandan keyin teri rangi undanki to'xtatiladi. Ungacha har kun davom etiladi. Tushunarli. Demak, Rahbar opa, ikkinchi retseptga o'tamiz. Bizga nima kerak bo'ladi ikkinchi retseptga? Endi bularni ikkalasini damlashimiz kerak choy sifatida. Damlama tayyorlaymiz. Damlama tayyorlaymiz. Gazanda o'tini oldik, to'g'rimi? Gazanda o'ti. Hamda i mana mingbark. Mingbark. Aha, mingbark. Ikkalasidan mana shuncha, ya'ni bir choy qoshig'idan solsa ham bo'ladi. Agar bu maydaloq ezilgan bo'lganda, unaqa mana shuncha suv yetadi. Shunga yarim litr damlanadi. Ha, demak yarim litr biz unga. Yarim litr damlanadi. Damlamani usti 1 soat o'rab qo'yiladi. 1 soatda tayyor bo'ladi. Keyin 1 soatdan keyin har 2 soatda 50 grammdan ichiladi. Tushunarli. Bu har 2 soatda necha kun ichamiz buni? Buni endi terisi tozalanib, mutlaqo yaxshi bo'lguncha, chunki bularning qoni quyuqlashi, terining tagida quruqlanish bu paydo bo'lib qoladi. Bu quruqlanishlarni sizlik haydaydi, tuzlarni haydaydi, to'qimalarni, o'lik to'qimalarni ochadi. Bularni ichib tursa, bular yaxshi foyda qiladi. Keyin mana shu surtilgan mazimizni orqasidan ham shu damlamasini ikkinchi marta damlab, oddiy suv bilan emas, shu damlangan damlamasi bilan yuvib turilsa, o'sha qotir bo'lgan joylarini tez tuzaladi. Tuzalishga yaxshi foyda qiladi. Demak, bir vaqtni ichida surtib, buni ichsak, bizga foydasi katta bo'ladi. Tushunarli. Demak, bizning ikkinchi retseptimiz ham tayyor bo'ldi. Tayyor bo'ldi. Endi navbatdagi retseptimiz. Mana bu ziberaboy, ya'ni choy o'ti deyiladi. Choy o'ti mingbark, keyin bu yerda qizilcha deyiladi yoki qizil miya deyiladi. Buni hammasini kukun holatda keltirib, mana shu holatda qilib, bir xil massa qilinadi. Hammasidan bir choy qoshig'idan solinadi. Bir choy qoshig'idan solinganiga vazelin aralashtirib, o'sha qotir bo'lgan joyga surtiladi. Uni ham sursang, man ham bo'lar ekan. Choy qoshig'idan dedingiz. Bitta choy qoshig'idan, bir chimdimdan solsa ham bo'ladi. Maydalangan bo'lsa undan ham yaxshi. Buni maydalangan bo'lsa, buni kukun qilinadi. Mana ikkita kukunimiz tayyor. Mana bitta andiz kukuni bor, qora andiz kukuni tayyor bu. Bularni un holatiga mana shunaqa parashok holatga qilinadi. Keyin bunga vazelin qo'shamiz. Bir qoshiq. Yo'q, bir qoshiq emas, 2 osh qoshiq vazelin qo'shiladi. Chunki bular hammasi choy qoshig'idan bo'lgani uchun 2 osh qoshiq qo'shiladi. 2 osh qoshiq yaxshilab aralashtirib, yarim soat qo'yib qo'yiladi. Yarim soatdan keyin o'sha pisagaz bo'lgan joyga surtib, stress salafanini qo'yib, bog'lab qo'yiladi. Iloji bo'lsa kechqurun bog'lab, ertalabgacha turgani yaxshi bo'ladi. Qancha ko'p tursa shuncha. Asosiy endi bu mazimiz shu pisagazlarni har xil turi bor. Bir xillari yorilib oppoq quyqum bo'lib to'kilgandan tashqari, pitiq-pitiq bo'lishdan tashqari, o'sha pisariyaz bo'lgan joy yorilib ketadi, qon chiqib turadi. Ham qichiydi. O'shani bu bosadi, qichishini ham to'xtatadi, yorilishini ham to'xtatadi. Demak, bu malhamimiz avvalgi malhamdan ko'ra kuchliroq hisoblanadi. Kuchliroq bo'ladi, ham mana bunaqa holatiga bu yaxshi foyda qiladi. Tushunarli. Albatta, mana hozir bizda 3 retsept bor, shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman. Teri kasalliklar juda xilma-xildir va har bir insonning terisi o'ziga xos sezgirlikka egadir. Shu bois ham eng avvalo malhamni surtishdan avval baribir o'zingizni kuzatayotgan o'sha shifokoringiz bilan birgalikda maslahatlashib, undan so'ng esa amalga oshirish foydaliroq bo'ladi. Sababi allergik reaksiya tufayli ushbu holat, demak, yomonlashishini biz kuzatishimiz kerak emas. Davom etamiz. Bizda endi 4-chi retsept. Endi 4-chi retseptimiz bu mana shu gazanda. Gazanda bilan sariq chayir deyiladi. Mana bu sariq chayir kukuni ikkalasini
Yaşlab bunu demlenedi. Demlenirken böyle ildiz bugün için kemide 3 saat demlen koş gerek. Ha, demek biz onu çaynaki demlesek hem bularken birin çaynakımızı. Demle koyuladı. Demlengen demlemege ki tayyor bo'lgandan keyin to'rt qavat qilib dokaga shimdirilib, shu damlamani o'sha psoriyoz bo'lgan joyga qo'yib qo'yiladi. Demak, bu damlamani biz ichmaymiz. Ichmaydi. Tushunarli. Shuning uchun buni shart emas ko'rsatish. Shu psoriyoz bo'lgan joyga botirib, marlini yoki dokani botirib, shimdiriladi, siqib, oqib ketmaydigan holatda o'sha qotir bo'lgan joyga yoki psoriyozga qo'yib, ustidan strech qo'yib, bog'lanadi. Bog'langandan keyin o'sha qotir joyida qichishini, shishini oladi, keyin yumshatib, to'kishga yaxshi yordam beradi. Tushunarli. Demak, Rahbar opa, siz aytingchi bizga, mana shu kichkina bolalarga necha yoshdan buni ishlatish mumkin? Katta kichik hammasiga ishlatsa bo'ladi. Hiç kanaka ona zararı yok. Bari bir xillarga allergiyasi chuchuvasi bo'lsa, tagida moy, qanaqa moy bo'lsa, bu kunga boqarmiz zaytun yog'imi, tagi yog' surtib, uni qissa hech nima qilmaydi, allergiya ham bo'lmaydi. Tushunarli. Bir vaqtni ichida qay birini biz birga qilishimiz mumkin. Bir vaqt ichida mana damlamani birga qil. Hammasiga damlamalarni qo'shib ichib, damlama bilan malhamlarni qilsangiz, bari foydasi bo'ladi. Chunki ichidan ham, tashqaridan ham davolaydi. Qonni tozalaydi, a bular ustini tozalaydi. Tushunarli. Tushunarli. Bizda esa 5-chi retsept. Yaqinroq turasiz, demak, yaqinroq kelasiz. 5-chi retseptni marhamat. Endi 5-chi retseptimizga mana bu asal. Aha. Demak, asal yana nima kerak? Asal, kurkuma kerak bo'ladi. Kurkuma, bizda kurkuma bor. Marhamat, kurkuma. Mana kurkumaga bunga qo'shamiz. Demak, bir choy qoshiq. Bir choy qoshiq, bir choy qoshiq kurkuma solamiz. Mana peliga damlasak bo'ladi, bo'ladi. Bir choy qoshiq mana shuncha solsangiz bo'ladi kurkuma. Bir choy qoshiq mingbarg solinadi. Mingbarg solinadi. Endi bir choy qoshiq karitsa solinadi. Karitsa solinadi. Bularni hammasini yaxshilab tuyiladi, aralashtiriladi. Shu halila yog'i solinadi. Ha, demak bunga o'sha aytib o'tilgandek sariq halila yoki qora halilani yog'i solinadi. U Arabistonda va Hindiy davlatlarida bo'ladi. Tushunarli. Yog'ni solib, bularni aralashtiriladi. Aralashtirgandan keyin bular xuddi atalaga o'xshab qoladi. Shu atalaga o'xshab qolgan massani keyin ustiga ozgina un solinadi. Shu damlama choydan bir qoshiq qoshiq damlama choy solinadi. Buni xamir holatiga keltiriladi. Xamir holatiga keltirib, o'sha qotir bo'lgan joyga qo'yib qo'yiladi. Kechqurun yotishdan oldin qo'ysa, ertalabgacha turadi. Ertalab xamirni oladi, psoriyoz ham qo'shilib chiqib ketadi. Juda ham ajoyib. Albatta ayollarni go'zal bo'lishi ularning terilarini ranglari, uni tekisligi va albatta terini elastik xususiyatiga boy bo'lishi eng muhim sanaladi. Mana shunday sizga betakror go'zallikni tilash istagida bugun biz taqdim etayotgan retseptlar berilayotgan bo'lsa, o'ylaymizki, agar biror bir insonda muammo bo'lsa, albatta kor qiladi. Rahbar opa, sizga minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'ling. Bayramlar bilan yana bir bora tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Albatta ko'rib turgan barcha ayollarimizni ham muborakbod etib qolamiz ushbu bayram bilan. Sog' bo'ling. Tashrifingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bayramlaringiz bilan. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Demak, bugungi bayramgi sonimizda siz uchun 5 ta retsept taqdim etdik. Bayramona kayfiyat sizlarni tark etmasin. Albatta, bayram to'liq bo'lishi uchun inson sihat va salomat bo'lishi muhim ekan. Mana shunday eng mustahkam salomatlikni sizga tilagan holda yanagi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayrlashamiz. Omon bo'ling. Xayr.